Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. UMMS kanali sharofati bilan Arizona cho'lida ham qishloq xo'jaligi rivojlangan. Bu kanal orqali suv Colorado daryosidan beda dalalari va bog'larni sug'orish uchun yuboriladi. Biroq Colorado daryosida suv kamayapti. 400 km naridagi Guver to'g'oni ortida omborda suv sathi misli ko'rilmagan darajada past. Med ko'lining qurishi fermerlarni qo'rqitib qo'ydi. Xavotirdamiz. To'g'on bor ekanki, yillar davomida ishlarimiz yurishdi. Endi esa suv kamayapti. Bundan ham pasaysa, suvsiz qolamiz. Arizona shtati poytaxti Phoenix rasmiylari ham tashvishda. Lekin yechim topilganda, Markaziy Arizona loyihasi doirasida Phoenix, Tucson va boshqa shaharlar suv bilan ta'minlanadi. One of the things that Lake Mead's decline. Mead ko'lida suv kamayishi nimani anglatadi? Ilk bor Colorado daryosida suv tanqis bo'lishini. Loyiha doirasida shaharlar omborxonadagi suvdan foydalana boshlashi mumkin, ammo zaxiralar 10-15 yilga yetadi xolos. Xo'sh, muammoni qanday hal qilish mumkin? Qishloq xo'jaligi uchun daryoning 80% ishlatiladi. Fermerlar tejamliroq bo'lsa-chi? Jiddiy tanqislik kuzatilsa va shaharlarga ta'sir qilsa, shahar rahbariyati fermerlarga murojaat qiladi. Suvni kamroq ishlating, mayli pul to'laylik, lekin shaharliklarga ham ob-hayot yetsin degan ma'noda. Yumadagi kichik bu loyiha doirasida aynan shunday yondashuv sinalyapti. Mana bu dalada beda o'sardi. Bugun ekin yo'q, ammo yer egasi daromadsiz qolayotgani yo'q. Markaziy Arizona loyihasi unga ekin ekmagani uchun pul to'laydi va shu bilan suv tejalyapti. Yer ham dam oladi. It certainly does good for this ground to lay out near. Arizonada jazirama issiqda bu yerlarning bo'sh turishi juda yaxshi albatta, chunki tuproqdagi kasalliklar yo'qoladi. Kelasi yil esa hosil ko'payadi. Loyiha hozircha katta emas, bor yo'g'i 600 gektar yer. Ko'p suv tejalayotgani yo'q. Ammo fermerlar bo'sh yerlarning ko'payishiga qarshi, chunki hosil mahalliy iqtisod uchun zarur. Agar katta maydonlar qishloq xo'jaligida ishlatilmasa, traktor zavodlari, urug' yetishtiradigan kompaniyalar, sug'urta kompaniyalari, oziq-ovqat do'konlari, hatto McDonald's restoranlariga ziyon yetadi. Lekin Colorado daryosini qutqarish uchun yerlarning bir qismini bo'lsa-da sug'ormay qo'yish kerak. Bu loyiha uchun 11 million dollar ajratilgan. Stiv Baragona, Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.